Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli vatandaşlar. Men Ismoil Aspanovman. Bugun yangi O'zbekiston deb atalayotgan vatanimizdagi siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy masalalarga bir to'xtalsak, baho bersak, tahlil qilsak deydim. Mana Mirziyoyevni ikkinchi muddatga saylangani ham ancha-muncha vaqt o'tib, ko'p siyosiy bayonotlar, bir xil qarorlar tashqi boshqa davlatlarga safarlarni kuzatdik. Nima deyishimiz mumkin? Mirziyoyevning siyosati o'zgargani yo'q, bunday to'g'ri boshini aytganda birdan gal qilib. Qaranglar endi bu kishining bayonotlarini, bir xil bayonotlarini. Kechagina chiqdi, biz deydi konstitutsiya kuni endigi yili 22-yili konstitutsiya qabul qilingan kunda yangi konstitutsiyani qabul qilamiz dedi. Tasavvur qiling, konstitutsiyani hali proyekti ham yo'q, hech kim muhokama qilgani yo'q. Bunga o'zgartirishlar qanaqa o'zgartirishlar kiritishni hech kim bilmaydi. Hech narsa aniq emas. Nima uchun qanaqa huquqi bor prezidentlik uni kunini belgilashi. Balkim shu aytgan kuni qabul qilinmas. Qanaqa qabul qiladi, referendum bo'ladimi? Buni oliy majlis qabul qiladi. Umuman u to'g'risida ham hech narsa ma'lum emas. Mana shu bayonotning o'zi bu odam shu avtokratiyalik o'zining nimasidan keta olgani yo'q. Faqat bayonot beradi, shuni bajartiradi. Yana bittasi, juda bir dahshati. Hamma sudyalar sud tizimida paraxo'r dedi bu odam. Tasavvur qiling, bironta sud raisi Oliy sud, konstitutsiyaviy sud, boshqa bir sudlar birontasi bunga munosabat bildirmadi. Bundan chiqdi, hammasi korrupsionermi yo prezident nima aytsa shu hammasi bo'laveradimi? Shu savolda hamma o'ziga bir bersin-da. Butun bir man hamma sudda yaxshi deb hech kim aytolmaydi, biz bilamiz sudda ahvolini. Lekin prezident konstitutsiyaning garanti butun bir tizimda hammasini para qorsan dedi. Prokurorlarni paraxo'rsan degan edi. Hokimlarni ham xuddi shunday hammasini paraxo'rsan, korrupsionersan deydi-da, hech kimni jinoiy javobgar qilmaydi. Bu qanaqa bayonot bu? Bu konstitutsiyani to'g'ridan to'g'ri buzish mesimaslik. Shu ahatdan javobgar bo'ladigan bo'lsa, qonuniy javobini bersin. Konkretni har bir shaxs, har bir sudya, hammasini choqim, hammasi paraxo'r deb aytishga hech kimning haqqi yo'q. Mana shuni men hammam shuni biladi. Buni hamma ham podeshka qilsa kerak. Endi bu shunaqangi bir ahmoqqina bayonot. Bu endi faqat men nima aytsam hammasi mumkin menga degandek. Endi yana bittasini qarang. Hokimlarga, mahallalarga haliga kurator bo'ladigan ma'un tayinlabdi. Hokimda ma'un kamida, endi mahalla bilan shug'ullanadigan bitta hokimning ma'uni bo'lar ekan. Ularga odam topolmasdan ham yuruvdi qalish muhokamiyatga borgisi ham kelmay qoldi o'zi. U yerga borgan bolalarga oliy ta'lim nimalariga, institutlarga kirgan ekzamensiz, imtihonsiz kirish huquqini beribdi. Shu mumkinmi ekan? Prezidentga shunaqa huquq berilgan, bunaqa huquq mumkin emas. Endi nima qalasa shuni qilaman. Endi haligi o'rta maxsus ta'lim bo'lmasa, yo bo'lmasa o'rta ta'limda odam hokim ma'uni bo'lib yurish kerak. Bu mutlaqo noto'g'ri. Mana shu qadar narsalar juda ko'p. Buni aytaversangiz, dahshatga tushasiz. Hozir mana hamma darajadagi hokimlar, tuman hokimlari, viloyat hokimlari qalagan odamiga tazyiq o'tkazib, turmaga tiqayapti. 15 sotka qamayapti. Mana oltita 6-7 ta blogerlar haliga huquq faollari qamoqda. Mana Aleksey Garshin degan bir huquq faoli biz O'zbekistonning uni haliga nimasi desak ham bo'ladi, haliga bor-ku Rossiyadagi haliga korrupsiya qarshi kurashadigan yigit qamoqda hozir. Shunga taqassuslab bo'ladi, shavassaydi buni hamma yoqqa nima qilib ochib, hozir har bir qadamini o'lchab orqasida odamlar yuribdi. Shu kerakmi? Nima shu odam xiyonat qildi?
Ya başka bana vilayet deputatları, rayon tuman deputatlarını deputatlık dumasından halıga numa kılıp deputatlıktan çıkar yaptı. Halı hakimlerine başkaları tanqit kılgan için. Bu yüzden masif bir bop getti bu. Hiç kim tanqit kılışka söz erkenliği degen konstitüsiya talabı hiç hayırda başarılmaydı. Yani bu plosu bu adi hal bolup kalgan. Onun için Özbekistan'ın bugün hukuki demokratik devlet emas ekanligini hammamız bilemiz. Lekin mana şu prezidentlik yangi saylangandan keyingi qilayotgan ishlar juda tashvishli. Shuning uchun mana konstitutsiyani yangi konstitutsiyani qabul qilamiz degandan keyin bir faollar intelligensiya hammasi hushyor bo'lish kerak-da, nima kirityapti, qanaqa bo'ladi? Ya Putinga o'xshab, Nazarboyevga o'xshab, boshqalarga o'xshab bir umr o'tirmoqchimi? Mana shunga yo'l qo'ymaslik kerak. İqtisodiy islohot yo'q. Siyosatda ham mana Rossiyaning tegida qoldik. Rossiyaga borib kelgan hammalar ko'rdinglar-ku mana nima bo'ldi. Davlat rahbarini kutib olganday kutib olish bo'lmadi. Men shaxsan o'zim juda xafa bo'ldim mana shu qabuldan. Endi Rossiyani qanaqa davlat ekanini biz bilamiz hammamiz. Rossiya katta qudratli davlat degan bularning siyosati, ammo bularning siyosati hozir dunyoda juda abgar ahvolda. Hamma yoqda katta sanksiyalar. Faqat neft bilan gaz sotib boygan oligarxlarning davlati bo'lib qoldi. Oddiy xalq qashoq qo'shni Ukrainaga taqdid solib o'tiribdi mana 100 ming askarni tega olib borib granitsaga, chegaraga. Ikkita hududini mana bosib oldi. Mana shu davlatga katta sanksiya qilindi. Biden bilan kecha gaplashganda ham Biden yaqol aytdi, mana shu yerdan ketasan. Yo bo'lmasa biz dedi, mana shu qarab o'tirmaymiz dedi. Mana shunaqa katta nima astidagi davlatga, shunaqa bir izolyatsiya bo'lgan davlatga, rivojlanmayotgan davlatga, katta diktatura o'rnatilgan davlatga harom bo'lib o'tiribdi hozir. Buni hammamiz bilishimiz kerak. Agarda davlat rahbari siyosiy irodasi bo'lsa, xalqqa suyansa, demokratiyani qo'llab-quvvatlasa, biz allaqachon katta rivojlangan davlatlar qatoriga qo'shilardik. Bugün Ukrayna mana shu yo'l bilan ketyapti. Ukrayna biz Turkiyada bo'lamiz deydi. Biz dedi o'zimizni o'zimiz qo'riqlaymiz deydi. Lekin shunaqa kayfiyat bizda yo'q. Qulog'ini qimirlatib, og'zini ochgan odamlarni hammasi olib tiqyapti. Buni hammamiz ko'ryapmiz o'rtalar. Umuman eng dahshatli narsa bu mana shu siyosatda. Afg'oniston bilan bo'layotgan munosabatlarim kecha bino Surxondaryoning bitta Denov tumanimida o'sha yerdagi bo'lgan portlash ham bu oddiy portlash bo'lmadi o'rtalar. Hali gaz balon emas u yerda. Buni tahlilchilar aytayapti, mana endi uni gumonim bor. Lekin juda katta vayronish bo'ldi. Shuning uchun tashqi siyosatda ham juda joiz. Tashqi siyosatda bizda samostoyatlilik bizning o'zimizning podxodimiz yo'q. Buni rivojlanishga demokratiya bo'lmagan joyda rivojlanish bo'lmaydi, demokratiya bo'lmagan joyda odamlarning erkinligi bo'lmagan joyda iqtisodiyot ham o'zgarmaydi. Buni hammamiz juda yaxshi bilamiz. Endi yana bitta masala. Mana shu qayta saylangandan keyin men bir ikki marta chiqish qilib aytdim. Eng birinchi kunlardan boshlab klasterlarni gapirib, hamma narsani klasterga bog'ladi qishloq xo'jaligida. Yana mana deydi paxta dalg'allardan kam hosil olgan dehqonlarni, fermerlarning yerlarini olib, klasterlarga beramiz, ana u dehqon xo'jaliklariga beramiz deydi. Bu ham juda bir qiziq masala. 200 ming gektar deydi, dehqonlarga beramiz deydi. Buni bir faraz qilib ko'ringlar, mana qishloqda ishlaydigan odamlar biladi. A bir hududda bir yomon ishlaydigan fermer bo'lishi mumkin. Ay uning 10 gektari bo'lsin. U yerda talab qilinadigan dehqon xo'jaligini ochishga talabgarlar undan 10 barobar ko'p bo'lishi mumkin. Yoki naborot bir joyda masalan juda bir uzoq joyda yomon joylar bo'lishi mumkin, yomon qoshlagan. U yerda dehqon xo'jaligi bormasligi mumkin. Va hokazo va hokazo. Buni hammasi hech bir-biriga bog'lanmagan, analiz qilinmagan, bajarib bo'lmaydigan qaror. Undan keyin
Baş vazirin mağını, ana Farg'ana vilayetinin mağını, hakimide ilgari, Şuhrat Rüzeyd, mıdır familiyası? Şu adam, prezidentin aytkanı boyunca, o uz aytı, şu prezidentin uçakı degen bolsa kerek menimşe, Galladan 80 sentner almagan dehqonning fermerning yerini alamiz dedi. Bir tasavvur qilib ko'ringlar, hurmatli dehqonlar, fermerlar, bir qishloqda biladigan odamlar. 80 sentner olish mumkin. Men o'zimning tajribamdan bilaman buni. Aliga 80 sentner hamma joyda olib bo'lmaydi-da. Endi bu degani g'alla ekkan odamlarning hammasi yerini alamiz. Dehqonlarning hammasini haydaymiz, fermerlarning hammasini tarqatamiz, yerlarni klasterga beramiz degani. Mana shu olingan yerlarni klasterlarga beramiz dedi. Qaror shunaqa. Bu degani biz fermerlarni yo'qotamiz degani. Yana bitta katta muammo bor. Shu fermerlarda bir qismi g'alla bo'lishi mumkin, bir qismi paxta bo'lishi mumkin, yana bir qismi boshqa ekinlar bo'lishi mumkin. Zashit hamma yerni ham oladimi? Katta masala. Bu yan eş kanaka kanunga, başka bir narsalarga hiç doğru kemaydı gen narsa. İzdivat ilisi var bu. Adamlardan üstten külüştü bilemem ben bunu. Dekanlar bu nasibat bildirmedi mi gen? Kanı aydınlar şey dekanlar. Kaysi birin 80 sentindir buğdaydan 8 tonu hasıl olasız. Ona hası yok. Bu deganı 100% Qalla ekadigan fermerlar yerdagi yeringizni topshirasiz degani. Bu endi bahorda qaytib oladimi, yo qalladan keyin 22-yilda oladimi, u ham belgisiz. Mana shu masalalar bu qishloqdagi ishlaydigan odamlarning qo'lini sovutadi. Ishdan soviydi. Ishonch qolmaydi. Tadbirkorlik rivojlanmaydi. Endi men fermerlarga shu yerda bitta narsani aytib ketadigan bir maslahatim bor. O'rtoqlar o'zlarining sarf xarajatlarini hammasini to'g'ri olib boringlarda, yerdagi olib qo'ygan yerlarni xarajatlarini talab qiladigan darajasida bo'lish kerak. Ko'plaringiz hisobotda yaxshi olib bormaysizlar. Bu aniq narsa, buni bilaman men o'zim. Shuning uchun hamma xarajatingizni, o'zingizning ish haqingizni, ana olib kelgan yordamchi ishchi kuchlaringizning hammasini ish haqlarini faktiskiy bankadan o'tkazib, vedomstvodan bering, hammasining hamma sarf xarajatlaringiz hammasi hujjatlangan bo'lsin. Ertaga sudlashingizga kerak bo'ladi bu. Mana ko'p fermerlarning olib qo'ygan yerlarini xarajatni bermaganlarni kuzatdik 3 yil ichida. Shunday bo'lmaslik kerak. Mana shu tomonga qattiq turinglar o'rtoqlar. Endi oxirgi gap o'rtoqlar, mana shuning hammasi biz davlatimiz qanaqa rivojlanayotganini bilamiz. Mana Amerikada bugun Prezident Biden boshlig'ida demokratiya sammiti o'tkazilyapti. Butun dunyoda 200 dan ziyod davlatlar bo'lsa, ko'pchilik taklif qilingan. Ularning ichida Rossiya yo'q. O'zbekiston yo'q, Qozog'iston yo'q, bizning O'rta Osiyoda davlatlar yo'q. Bu degani Biden aytayapti, demokratiya bo'lmagan joyda rivojlanish yo'q. Biz ko'ryapmiz uni. Mana shuning o'zi bizga katta atsenka. Demokratiya bo'lmagan joyga investitsiya kelmaydi, u yerda hech qanaqa kafolat yo'q, u yerda qonunlar ishlamaydi, u yerda odamlarning huquqi himoyalanmagan. Mana shuning hammasi bizning katta to'siqimiz. Eng ashinarisi, mana shuning hammasini ko'rib turib, bilib turib, Mirziyoyev mana shu demokratizatsiya, avtokratiyadan, diktaturadan ketish yo'llarini qidirayotgani yo'q. Aksincha o'zining avtokratiyasini qattiq qo'riqlab, uni mustahkamlayapti. Hamma joyda qo'rqinch, yerda qamab tashlaydi, aytish mumkin emas. Hokimiyatlar aytadi, siyosatga aralashma. O'rtoqlar, bitta gap, siyosat bu sizning hayotingiz. Siyosat hech kimning monopoliyasi emas. Siyosatni monopoliya qilib o'tirganlar tepadagi, bular sizning xizmatchilaringiz. A bular esa Boyga o'xshab keldi, hammasi feodalga o'xshab. Prezident karol emas, prezident podshoh emas, prezident xon emas. Prezident davlat sizlar xizmatchingiz. Yana bir narsa esimdan chiqayin debdi.
Mana bu prezidentimiz yanaga haliga saylov oldi yurishlarda ham oyoqqa borganda men 4 trillion pul bilan keldim. Shancha trillion pulni beraman, unday qilaman, bunday qilaman deb ham oyoqqa pullarni va'da qiladi. Kecha nimada shaharda Toshkentda yurib 4,5 milliard so'mni berib yubordi bir kunda. Buni hammasi byudjetda ko'rsatilganmi? Ali majlis deputatlari byudjetda qonun qabul qiladi-ku. Ya prezident xolagan joyiga berib yuboradi, keyin byudjetni qaytadan ko'rib chiqasizlarmi? Bu nima degani bu? Demokratik davlatlarda prezident belgilangan byudjetdan bir tiyin sarf qiladigan bo'lsa, byudjetdan ko'proq yoki boshqa bir narsalarga. O parlamentdan so'raydi. Parlament ruxsat bersagina ishlatadi. Bu prezident nima bizda? Qani bu Oliy Majlis qonun qabul qilgan byudjet to'g'risida. Byudjet to'g'risida yana bitta gap. Biz hali milliard olgan dollar qarzlarimizning foizi 1 milliard dollar bir yilda qarzlarni bekitishga ketayotgan ekan. Byudjetdan to'layapmiz, o qarzlar qaytmaydi. Buni Gennadiy Shin degan bitta yaxshi bir do'stimiz yozdi, juda grammatli iqtisodchi odam. 1 milliard dollar har yili tashqi qarzi foizga ketyapti. Uni qaytarish hali gumon 50 yilda ham qaytmaydi deydi. Mana shunaqa iqtisodiy ahvol. Shunga qaramasdan prezident juda haliga o'zining shunchakidan sug'urib olayotganday paranjaga trillion berdim, mana Toshkentda 1 soat vaqtim 100 milliard so'm deydi. Yo, ota-bobongizdan qolgan bir xazinadan beryapsizmi, janob Mirziyoyev? Uyat emasmi? Buni so'raydigan deputatlar bormi? Oliy Majlis bormi? Sud bormi? Shu hammasini hamon korrupsiyani ziyatishni haliga paraxo'r deb og'zini yopib qo'yapsiz. Paraxo'r bo'lsa sharafini ko'ring. Ana u Navoiy viloyatining hokimi paraxo'r u bu deb aytdi, jim-jit yo'qoldi. Ya boshqalar ham xuddi shunday. Tuman hokimlaridan nima qilayotganini hamma biladi-yu, hech kim g'iring etmaydi. Prezident faqat aytadigani shu. Hokimlar bunday qilsin, bunday qilsin. Qonunni ishlating, prezident bo'lsangiz, konstitutsiyani ishlating. Konstitutsiyaga qiladigan o'zgarishlaringizni umumxalq muhokamasiga qo'ying. Shuni talab qilaylik o'rtoqlar. Buni yo'li faqatgina faol odamlar vatanda chu o'zimizning vatanimiz, shu bizni shuni quruqlaymiz deganlar faqat siyosiy partiyalar tuzib. Siyosiy aktiv bo'lish kerak. Hech kim olib kelib bermaydi. Amerika ham olib kelib bermaydi sizga, Rossiya tem bo'ladi. Rossiyaga siz qancha qashshoq bo'lsangiz, qancha ulardan zavist bo'lsangiz shuncha yaxshi. Mana shu gap o'rtalar. Mana endi hammasi yaxshi bo'lganini istardim, lekin yaxshi ishlar ko'rinmayapti. Biz kuzatib boramiz, o'zimizning fikrlarimizni aytib boramiz. Rahmat hammalarga, omon bo'linglar.